Assalomu alaykum barchaga Chorva olami obunachilari hamda bo'g'oz ishqibozlari. Sizlarga mana sifatli, sinalgan, sog'lomidan, yeb ichishlari zo'r, tanajoni sog'lomlaridan olib kelib qo'ydik. 2 dona o'zi akalar. Ozgina-yu, sozgina. Shved deganga shved. Mickey Mouse deganga Mickey Mouse, mana to'qol bo'g'ozlardan olib kelib qo'yganmiz akalar. Yeb ichishi zo'r, tanajoni sog'lom, aybi nuqsi yo'q. Yuvoshliklari ham nihoyatda yuvoshlaridan kelgan. Xo'p. Aytilgan narxlar muhim emas akalar. 12 ta viloyatni bozoriga, YouTube kanallariga taqqoslab bemalol telefon qilasizlar, narxlarni kelishamiz akalar. Xo'p, vodiy bo'ylab dastavkalarimiz mutlaqo bepul. Vohalarga kelishamiz. Bular akalar zagonda yurgan mollar. Arqan endi tushdi. Hammasi ochiqlikda yurgan, zagonda xotirjamlikda yurgan mollar. Arqonga endi o'rganyapti akalar. Yuvoshligi yuvosh, tepib suzmaydi. Hamma yeri kelishgan, sifati zo'ridan mana so'raganlarga olib kelib qo'ydik. Narxlari ham arzon akalar. Dastavkalariga hech ham o'ylanmaysizlar. Vodiy bo'ylab mutlaqo bepul vohalarga kelishilgan holda dastavkalarni qilib beramiz akalar. Vohalarga sotadigan bo'lsak, karta raqamimizni tashlab beramiz. Ozgina zakalat tashlaysizlar. Borgandan keyin, mollaringni ko'rib olganlaringdan keyin pulni qolganini sanab Shopir akalardan berib yuboraverasizlar. Vodiyga shu bugunni o'zida yetib boradi, xudo xolasa. Mana shved deganga shvedidan, to'qol deganga to'qolidan olib kelganmiz. Shvedni ham o'sha 100% toza shvedidan kelgan. Manzilimiz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumanidan bo'ladi. 13 noyabr hafta kuniga payshanba 2025-yil. Xo'p, bo'lmasa boshlayveramiz. Mana bunimiz 6 oylik bo'g'oz akalar. Yeb ichishi zo'r, tanajoni sog'lom, aybi nuqsi yo'q. Bo'ylari 1.30 plusda. Mana yuvoshliklarni ko'rsatib qo'yamiz. Asli bo'g'ozligi 6 oydan o'tgani 6 oyga beraveramiz. Mana yuvoshligi juda yuvosh. Mana yuvoshligini ko'ryapsizlar. Mana tutaylari ham 4 joyda. Yeb ichishi zo'r, tanajoni sog'lom. Bo'yi 1.30 plusda. 6 oydan o'tgan 6 oylikka beraveramiz. Narxiga akalar 35 million kami bor. Bemalol telefon qilaverasizlar. 35 million kami xayri bor. Telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. Kurakchi 6 dona ikkinchi tug'ishiga. Endi keyingisi mana bu shved bor, mana birinchi tug'ishiga toza 100% shvedni. Mana ko'rasizlar. Bunimiz ham 6 oydan o'tgan bo'g'oz. Buni ham 6 oylikka beraveramiz. Bolasi tegadi qo'lga, ikkovini ham bemalol tekshirib olaverasizlar. Xo'p, buni bo'yi 1.25 plusda. Kurakchi 2 dona birinchisiga. Tutaylari ham 4 joyda buni ham. Yuvoshligi yuvosh. Zagonga zagonda yurgan mollar arg'amchi endi tushdi. Xo'p, narxiga akalar buni 28 million kami bor. Bemalol telefon qilaverasizlar. Telefon nomerlarimiz 95 059 33 36. Bemalol aloqaga chiqib telefon qilaverasizlar, kelishamiz. Mana 2 kurak bunisi. Yeb ichishlariga bir haftaga garantiya beramiz. Havodan yuqadigan kasalliklarga garantiyasi yo'q. Xudo xolasa bizda sog'lom turibdi. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. 24/7 telefonlarimiz yoniq. Hech ham o'chib qolmaydi. Kech bo'lib qoldi, boshqa bo'lib qoldi deb hijolat qilmasdan telefon qilaverasizlar. Sog' bo'linglar akalar. Kanalga obuna bo'lishni unutmanglar. Layklar bosib qo'yamiz.